O biznesde muvaffakiyatga erişiş için en avvalo ko'pchilik biznesini tizimlashtirib tashlab, biznesini kuchaytirib, texnika texnologiya yoki asbob-uskunalar, yangi mebellar, umuman ofisga qaratadi-da. Eng avvalo inson o'ziga qaratish kerak. Yaqinda bir akamiz bilan suhbatlashib qoldim. O'zi boy inson, juda ham boy inson. Nega havas qildim? Men deyapti, shu mashinamni ham ijaraga beraman deyapti. Xotinim har dedi, har zaman gapirib qoladi. Shuncha pulimiz zo'r nimaga uyda chiroyliroq bir ta'mirlab qo'ymaymiz, uyalmaysizmi deb gapiradi dedi. Xotin, men miyamga investitsiya qilyapman, o'zimni rivojlanishimga investitsiya qilyapman deb aytdi-da. O'sha inson to'g'ri qilyapti juda ham. Hozirda biz tadbirkorlarda bir sindrom bor. Pul topgandan darrov shu uyni yana ham hashamatliroq qilib tashlab, mashinani eng oson rusumlarda almashtirib, shu eng qimmat kiyimlarni kiyib, iloj boricha shu topayotgan pulini boshqalar ko'z qilishni istaydi. Bundan ham yaxshiroq narsa bor demoqchiman. Bundan yaxshiroq narsa, yaqinda bir tadbirkorni lavhasini ko'rgandim. Mana ustimdagi kiyimim shunchagina rubl turadi. Mana ustimdagi kiyimim shunchagina rubl turadi. Hech qanaqa turklarniki emas, hech qanaqa bir italyanniki emas. Soatim ham oddiy. Men boshqa tadbirkorlarga o'xshab qimmat kiyimlarim, qimmat soatlarim, qimmat mashinam, dang'ilim uyim bilan maqtanmayman. Lekin milliarder odam o'sha odam. O'zi ancha inson agar ilm bilan ko'tarilgan bo'lsa, ko'tarilgan sayin kamtarroq bo'lib boradi desangiz. Men maqtanaman va boshqalarga tavsiya qilaman. Maqtansangiz, ishchilaringizga yuqori oylik berayotganingizni maqtaning. Yangi yangi texnologiyalarni olib kelganingiz bilan, ishingizda yaxshi zo'r tizimlar joriy qilganingiz bilan maqtaning. Bu maqtanishga arziydigan narsa deganda-da. Rostdan hayotda asosiy maqsad, biznes qilishda asosiy maqsad shaxsiyatini o'ziga ommaga ko'z qilishmi yoki jamiyatga foyda keltirishmi? O'shani bilan tushunib olish kerak-da. Ba'zi birlarni o'sha yeyotgan ovqatiga bitta kontrakt to'lasa bo'ladi-da. Biz endi o'qituvchi bo'lganimiz uchun keyin qisman tadbirkor deb tanilganimiz uchun avvallar shaxsiy rejimda ko'p xat kelardi ustoz. Birorta yordam beradiganlar bo'lsa, yo qo'lingizdan kelsa yordam qiling. Men bo'lmasa o'qishni tashlashga majbur bo'lyapman. Oddiygina o'sha 3 million, 4 million ham ba'zan kimnidir hayotini, taqdirini o'zgartirib qo'yadigan holat bo'lib tursa, o'shanchani qorniga investitsiya qilib yuborgan insonni aqlli deb hisoblamayman.